Sardorbek Ergashev savol yo'llayaptilar. Rahbarning eng katta xatolari haqida aytib bersangiz. Umuman olganda shu rahbarlar bugungi kunda O'zbekiston bozorini mana siz ham ichida ham chetdan kuzatgan inson sifatida bu bo'yicha fikrlaringizni bersangiz. Katta rahmat, chiroyli so'zlaringiz uchun. Значит, endi juda ham muhim savol. Aslida xatolar ko'p, lekin asosiy bir 7-8 tasiga to'xtalishga harakat qilaman. Ko'pchilik nima uchun to'g'ri boshqaruv kerakligini tushunishmayapti va rahbarlik ustida ishlashmayapti. Eng birinchi eng katta xato rahbarlar o'zini rahbarlik ko'nikmalari ustida ishlashmayapti. Uni kerakligi haqida qayg'urishmayapti. Aynan o'sha kuchli rahbar bo'lmaganligi uchun biznesini rivojlanmayotganligi, jamoasini rivojlanmayotganligini tushunishmayapti ko'pchilik. Birinchi eng katta xato rahbarligi bu kasb ekanligini professional bo'lmagan, jiddiy bo'lmagan yondashuvni kechirmasligini tushunishmayapti. Ya'ni bu degani yechim rahbarligi o'rganish kerak. Odam o'z ustida ishlashi kerak. Bu bir. Ikkinchidan maqsad. Maqsadlarni noto'g'ri qo'yishyapti. Yoki maqsadlarni umuman jamoaga tushuntirib berishmayapti ko'pchilik rahbarlar. O'zi uzoqqa qarayapti, ho, cho'qqiga borishimiz kerak deyapti, lekin jamoaga tushuntirib berishmayapti. Buni tushunmagan jamoa qayerga ketayotganligini tushunmayapti. Noaniq yo'ldan yurayotganini his qilib, yaxshi-yaxshi qadrlab chiqib ketib qolyapti. Chunki oldini ko'rmayapti. Ya'ni maqsadni noto'g'ri qo'yilganligi yoki maqsadni aniq emasligi. Xatolardan yana biri rejasiz ishlash. Ko'p ishlanyapti, ko'p harakat qilinyapti. Ertayu kech, demak, ba'zan shunday firmalarni ko'ryapmanki, shunday tadbirkorlarni ko'ryapman, jamoasini yoniga olib, kechayu kunduz ishlashyapti. Dam olmasdan ishlashyapti. Lekin samaradorlik ko'rsatkichi juda ham past. Ko'p ishlaydi degani u zo'r natija bo'ladi degan ma'noga kelmaydi. Ko'p ishlash kerak vaqti kelganda, ayniqsa agar biznesni boshida bo'lsangiz, kerak bo'lsa qo'shimcha soatlar bilan, kerak bo'lsa faqatnoy kunlar ishlaysiz, ayniqsa agar tadbirkor bo'lsangiz. Lekin to'g'ri ishlash ham muhim. Faraz qiling, tez bir tomga chiqdingiz, keyin qaradingiz, qo'shnini tomida turibsiz. Uni ma'nosi yo'q-ku tez chiqqaningizni. To'g'ri tomga chiqyapsizmi, to'g'ri yo'lga ketyapsizmi, yo'lda ketyapsizmi, o'sha muhim. Ya'ni o'sha rejalar bilan ishlash. Rejasiz ishlashlik bu xatolardan biri. Undan keyin jamoa yollashda, to'g'ri xodimni yollashda katta xatolar qilishyapti. Faqat yuqorida aytib o'tildi sabablari tanish bilishlar bilan ish qilib, natijaga borishmayapti. Ya'ni to'g'ri insonlar jamoangizda bo'lmagandan keyin siz natijaga erishishingiz juda ham qiyin. Yana bitta xatosi, hamma vazifani jamoani olib, butun vazifani hammasini rahbar o'zi qilishga harakat qilyapti. Vazifa delegirovanie deydi-ku, vazifa berishni bilmaydi. Bu ham bir san'at, bu ham bir bilim, bu ham bir ko'nikma. Vazifa berib, uni nazorat qilish. Bu ham bir san'at, bu ham bir bilim. Nima uchun? Chunki ko'pchilik rahbarlar yana bitta xatosi, muammo bilan xodimlar oldiga kelganda o'zi yechim topib beryapti. Bunday qil, bunday qil, bunday qil deyapti. Mayli, srochni paytda shunday qiling, lekin doimiy yo'l ko'rsatib tursangiz, siz doimo nima qilish kerakligini siz ko'rsatadigan bo'lsangiz, u xodim hech qachon rivojlanmaydi. Ertaga bir natija bo'lmasa ham men siz aytganingizdek qiluvdim deydi. To'g'risi qanaqa? Sizga nafaqat muammo bilan kelishsin. Har bir xodim albatta yechim bilan kelsin. Yechim bilan kelmasang kelmading kerak bu savolingizga. Ana unda izlanadi. Ana unda rivojlanadi. Ana unda mas'uliyat oladi. Ana unda siz rahbar sifatida to'g'ri boshqarib, to'g'ri liderlar tarbiyalashni boshlaysiz. Ya'ni hamma ishni zimmangizga olmasligingiz kerak. Ko'pchilik rahbarlar o'sha xatoni qilyapti. Undan keyin motivatsiya tizimlari bir xil, ya'ni ishlaganga ham, ishlamaganga ham bir xil oylik berilyapti. U katta xato. Ayniqsa agar savdo bilan aloqali bo'lsa, faqatgina oklad berib qo'yish, oylik berib qo'yish noto'g'ri bo'ladi. Chunki ishlasa ham, ishlamasa ham oyligini olgandan keyin unga sovg'a ham baribir, issiq ham baribir. Yo'qotgan kim bo'ladi? Tadbirkor sifatida, rahbar sifatida siz bo'lasiz. Yana bitta xato biznesda yoki o'sha faoliyatda samaradorlik ko'rsatkichlarining yo'qligi. Ya'ni qanaqa temperaturada, qanaqa skoristda ketyapmiz? Maqsadga to'g'ri ketyapmizmi yoki ketmayapmizmi?
O'sha samaradorlik ko'rsatkichlari KPI deb qo'yadi, key performance indicators inglizchada. O'shani yo'qligi ham katta xatolardan biri. Keyin yuqorida aytib o'tilgandek mikromanejment, hamma narsani o'zim qilaman deyishlik va tanish bilishlikchilik biznesda. Tanish bilishlik ko'p narsani sindiradi deb o'ylayman. Chunki agar aytishingiz mumkin, bu nimaga bo'lmadi desiz, "Ha, shunday bo'lib qoluvdi-yu" deb, "Nimaga kech qolding? Ha, endi bilasan-ku mani" deb bunda ish ketmaydi. Bunda ish ketmaydi. Bundan tashqari ham xatolar ko'p, lekin o'ylaymanki, bir nechta asosiysini aytdik. Uzr. Rahmat kattaga Umrojon aka. Yana bittasi uzr. Xodimlarni rivojlantirmaydilar. To'g'ri. O'zlari rivojlanib ba'zan. Ba'zilari o'zi ham rivojlanmaydi, lekin o'zi rivojlangani ham o'zini xodimiga ustozlik ham qilmaydi, rivojlantirmaydi. O'zbekistonda ko'rgan yana juda ham grubiy bitta xato bor. Mani ko'zimda kuchli rahbar degani samarali avvalo madaniyatli inson degani. Puli ko'p ba'zi boyvachcha predpринимательlarni ko'raman, tadbirkorlarni. Insondagi xuddi bir hayvonga muomala qilganday qiladi, kechirasiz. Nima aytmading, nima qilmading, bu ishmi deb baqiradi. Men shaxsan bunaqa xolisi milliarder bo'lsam, bunaqa nima bilan ishlamagan bo'lardim. Men ishlagan firmalarda fransuz bo'ladimi, turk bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, katta milliarder insonlar bilan 15-20 milliard, masalan, Dakosta firmasining egasini 15-20 milliard dollarlik yillik hajmi bor. Kelardi Rossiyaga. "Ey Murojon, yaxshimisan? Sog'liqlaring yaxshimi?" Qo'lida 20-30 ming ta odam ishlaydi desiz, Murojonning ismi deb bilan biladi, kasal bo'lgan bo'lsa, "Sen sog'lig'ing yaxshi bo'lib qoldimi?" deydi. U madaniyatni qarang. Hammani oldida hurmat izzatini qo'yapti. Ya'ni yana bitta xato pul bo'lgandan keyin, "Men ko'tarildim, sen hech kimsan" degan muomala qilsangiz, yoningizda o'ziga hurmati bor insonlar qolmaydi. Siz agar inson sifatida ularni davriyasiga kirib, loyalni bir jamoat tuzadigan bo'lsangiz, sadoqat, sodiq bir sizga jamoat tuzadigan bo'lsangiz, ertaga birov ko'proq oylik taklif qilsa ketib qolmaydigan jamoa bo'lmaydi. Yoningizda insonligingiz uchun, samimiyatingiz uchun, liderligingiz uchun yoningizda qoladigan insonlar ko'payadi. Zo'r, rahmat kattakon. Mana Shohjahon mahkam ham savol yo'llayaptilar. No, bundan oldin o'sha boyagini aytib o'tdingiz, puli ko'p bo'lishiga qaramasdan bir munosabati xodimlarga yaxshi bo'lmagan insonlarni bilaman deb yuqorida bir savol kelgan ekan. Lider bilan boshliqni o'zaro farqini bir aytib bersangiz Murojon aka deb savol kelgan ekan shu bo'yicha. Endi juda ham yaxshi savol. Ruschada bir so'z bor. Быть хорошим руководителем не значит быть хорошим лидером deydi. Ya'ni yaxshi rahbar bo'lish yaxshi lider bo'lish degan ma'noga kelmaydi deydi. Farq nimada? Oddiy rahbar faqat bir administrator funksiyasini ko'proq bajaradi. Ya'ni rejalashtiradi, boshqaruv funksiyasini ishlatadi, rejalashtiradi, vazifa topshiriq beradi, nazorat qiladi, keyin yaxshi ishlading, yomon ishlading deydi. Lekin ko'proq professional qilib quriladi u. Ishlamaganlarda sen qilmading, sen undaysan, bundaysan deb tushish mumkin. Faqat ishga, ya'ni shaxsiyatga emas, ishga yo'nalgan bo'ladi. Lekin lider inson agarda bir inson bir narsa qila olmagan bo'lsa, sal hol-ahvol so'raydi. Nima uchun qila olmading deydi? Hammasi joyidami deydi? Hammani oldida tanqid qilib tashlamaydi. Sekin chaqiradi. Lider inson kuniga qaraydi vaqti kelganda. Jamoani, insonlarni insondagi insonday muomala qiladi. Rahbar ba'zi rahbarlar ham rahbar ham lider bo'lsa, o'sha muomalani qiladi. Agar faqatgina professionalni bo'lsa, lekin xarakteri shunday insonlarni bilamizki, zo'r mutaxassis, boshqaruv ham zo'r biladi, lekin xarakteri neto. Xarakteri neto insonda karyerada yoki partnyorlar bilan yo nima bilan uzoqqa bora olmaydilar. Chunki unda inson bilan uncha ko'pchi insonlar ishlash xohlamaydi. Lekin lider inson insonlarga nima qiladi? Insonday muomala qiladi, yuragidan joy oladi, ham professional boshqaradi. Ham aytadiki, agar kami ko'sti bo'lsa, nima darding bor deydi. Kim ansanga yordam beray deb kerak bo'lsa qo'lini cho'zadi. Bu mani ishim nima, ishing bitsin, mani ne interesuye demaydi vaqti kelganda. Ha, talab qilish kerak vaqti kelganda ishni. Lekin vaqti kelganda qo'lini cho'zadi lider inson. Oddiy rahbar unaqa qo'l cho'zmaydi. U uchun faqat natija muhim, insoniylik emas, professionallik muhim bo'ladi. Lekin ham lider, ham rahbar, lider rahbarlik uchun so'raydi, ya'ni insonni hammamiz insonmiz. His-tuyg'umiz bor, muammomiz bor. Nima uchun ba'zan yaxshi-yaxshi kadrlarimiz ham samaradorligi tushib ketishi mumkin. Uyda muammo bo'lsa. Ya'ni insonni uyda agar muammo bo'lsa, xudo saqlasin, nima bo'ladi? Ko'ngli notinch bo'ladi.
ko'ngil notinch bo'lgandan keyin u xohlasangiz-ham xohlamasangiz-ham ba'zan ishingizga ta'sir qilishi mumkin. Ikki xil munosabat bildirishingiz mumkin. Agar albatta har kuni lekin ora-sirada bir-bir xato bo'lib qolsa, ko'ngil so'ragan lider insight adiki, nima bo'ldi? Kim menga yordam beray? Borda meni ol o'zingga kel dedi. Lekin nima qiladi? Uni o'rniga Murodni emas, Maratni qo'yib turadi. Ish ham ketaveradi. Unga ham nima qoladi? Bu narsani ko'rgan xodim nima qiladi? Yanada hurmati oshadimi? Bunday liderni men podvayt qilmayman, bunday nimani tashlab ketmayman, mana eng kerakli paytda meni yonimda turib berdi deydimi? Deydi. Shuning uchun bitta Toshkent emas, bitta Toshkent tochka emas, bir nechta shaharga chiqib muvaffaqiyatli bir biznes qurmoqchi bo'lsangiz, albatta nafaqat kuchli rahbar bo'ling, lider rahbar bo'lishga harakat qiling.